Yo, salom do'stlar. Yana bugun men sizlar bilan Ravshan. Biz hozir sizlar bilan top 2 ta yaxshi qishloq topish setlarini ko'rib chiqamiz. Va bu yerda bizda birinchi bo'lib 13 12 ekan. 13 12 12 chiqamikan? Ye, mana u chiqdi. O'xshaydigan set. Bizda esa ikkita kompotning uyi. U yerga biz kiramiz, sandiqdan narsalarni olamiz. Ketdik. Uch. O, ana. Bular sizlarga issiqlik qiladi qishloqlar. Ikkinchisiga ham hozir kirib o'tamiz. Va kompot bilan salomlashamiz. Kompot bu yerda yashamaydi. Mana. Yaxshi narsalar bor ekan. Va bizda ikkinchi sidimiz u Mimi. Ma I M I. Advanced Seed Mimi. Mi E Mi Mi. Ana. Va Creative World. Va bu yerda biz qishloq ustida paydo bo'lamiz. Videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'ying. Bu ikkalasi ham o'xshaydigan setlardan biri. Ko'rishguncha.